Salom do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Sizlar bilan Kamina Abdumalik Samadov. Bugungi test erkak va ayollar uchun birday to'g'ri keladi. Erkaklar uchun rasmga qarang, qaysi erkak sizning imijingizga mos keladi va o'z xarakteringizni bilib oling. Ayollar uchun qaysi erkakni tanlagan bo'lardingiz? Birinchi javob: sizga doimiy g'amxo'rlik kerak. Qat'iy qarorlar qabul qilasiz va ularni tez-tez o'zgartirasiz. Chunki ba'zida siz o'zingiz nimani xohlayotganingizni bilmaysiz. Qarama-qarshi tomondan e'tiborni his qilish kayfiyatingizni tez-tez ko'tarilmasa, munosabatlar tezda yo'qoladi. Siz yaqin odamingiz yonida siz tosh devor kabi his qilishingiz juda muhim. Shunda u javobgarlikni oladi va sizning xohishingizni amalga oshiradi. Ikkinchi javob: siz uchun kerakligini his qilish juda muhim. Va sevganingiz uchun shunchaki almashtirib bo'lmaydigan narsa. Siz o'zingizning barcha narsalaringizni yaqinlaringizga berishga tayyorsiz va hatto ba'zida siz charchagan bo'lsangiz ham, lekin barchani o'z muammolaringizni hal qilishga shoshilmaysiz, chunki ularsiz siz yo'q bo'lib ketishga to'liq aminsiz. Sizning ideal juftingiz baxtli ravishda g'amxo'r qo'llarda eriydi va munosabatlarda juftingizni hurmat qilish kerakligini ham qabul qilish kerak. 3-chi javob: siz kuchli va o'zini o'zi ta'minlaydigan odamsiz va kimdir munosabatlardagi mustaqilligingizga tajovuz qilsa, unda toqat qila olmaysiz. O'zingizning shaxsiy maydoningizga ega bo'lishingiz juda muhimdir. Qiziqish doirangiz bilan bir yutuq sherikni topishni xohlaysiz. Bunday holda siz unga xuddi shunday javob berishga tayyorsiz. Siz ideal sherigingiz sizga bosim o'tkazmaydigan va har bir qadamni boshqarishga harakat qilmaydigan odam bo'lmasligi kerak. 4-chi javob: o'z nuqtai nazarga ega bo'lgan mustaqil odam sizga mos keladi. Sizning minnatdorchiligingizni qabul qiladi va xuddi shunday javob beradi. Ammo siz ham moslashuvchanlikni namoyish qilsangiz va shaxsiy makonga bo'lgan huquqni va vaqtni nafaqat birgalikda, balki alohida ravishda sarflashingiz mumkinligini tan olishingiz kerak. Vaqti-vaqti bilan dam olish, lager sayohatlari kabi quvonchlarga to'sqinlik qilmasligi muhimdir. Aziz do'stlar, bugungi videorolikimiz sizga manzur bo'ldi degan umiddamiz. Bizni kuzatib boring do'stlar, yana ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.